Assalomu alaykum, kanalimizning qadrli foydalanuvchilari. Mana bugun sizlarga biz yangi o'zimizning roliklarni taqdim etishda davom etamiz. Marhamat, tomosha qiling. To'liq sof oltinni bilasizmi? U shu qadar yumshoq bo'ladiki, uni bemalol qo'lda erishish mumkin. Agarda oy bo'lmasa, yer sayyorasi yuzida 1 sutka, soat 8 soatga, 1 yil esa 1000 kunga teng bo'lar edi. Bir vaqtlar Gitlerning jiyanlarining o'g'illari farzand ko'rmaslik masalasida o'zaro kelishib olishgan. Maqsad Gitler sulolasini butunlay yo'q qilish edi. Yapon imperiyasi davridagi erga tegmagan qizlarga eringni rashk qilsang, ajdarga aylanib qolasan deb o'qitirishgan. Bilasizmi, holi ko'p odamlar boshqalarga nisbatan ko'proq yashaydilar. Homiladorlik vaqtida akula o'z ishtahatini yo'qotadi. Bu o'z bolasini yeb qo'yish xavfidan asraydi. Bilasizmi, tipratgan yitqiz jonivor, u qurbaqa, chuvalchang, qumursqalarni yeb oziqlanadi. Biz ko'rgan multfilmlardagi u olma va qo'ziqorlarni umuman yemaydi. To'ydan keyingi birinchi haftasida kuyovlar sabab 22% kelinlar erga tekkandan qattiq afsuslanadilar. Yer yuzidagi barcha bolalarni savodli qilish uchun 22 milliard dollar kerak bo'ladi. Bu dunyoda qurollanish sarflanayotgan 4,5 kunlik xarajatga teng. Yer yuzidagi suvning atigi 1% ichishga yaroqlidir. Otlar orasida eng uzoq yashagan ot 62 yil umr ko'rgan. Uxlayotganimizda uyg'oq vaqtimizga nisbatan tanamiz yarim santimetrga uzunroq bo'ladi. Bilasizmi, yuzdagi chuqurchalar aslida genetik nuqsondir. Biz uni kulgich deb ataymiz. Ular yuz mushaklarining noto'g'ri o'tishida paydo bo'ladi. Delfinlar uxlaganida miyaning faqatgina yarmi dam oladi. Uyg'onganida esa dam olish navbati ikkinchi yarmiga o'tadi. Eng ko'p farzand ko'rgan ayol Fyodor Vasilyevning ayoli. U 27 marta homilador bo'lib, jami 69 ta bola tuqqan. 16 marta 2 talik, 7 marta 3 talik, 4 marta 4 ta egizaklar tuqqan. Dunyodagi eng baland daraxt Giperion deb nomlangan Kaliforniya sekvoyasidir. Uning bo'yi 115 metrga teng. Dunyoda eng tez ozgan ayol Rachel 9 oyda 40 kg yo'qotgan. Qoyil qolmasa ilojimiz yo'q. Bilasizmi? Hurdak ovozining kuchi 70 desibelga chiqishi mumkin ekan. Bu perforatorli bolg'a shovqiniga tengdir. Bilasizmi, dunyodagi eng davolab bo'lmas kasallik bu quturishdir. 100% o'lim bilan tugaydi. Tibbiyot tarixida rasman faqatgina bir marta quturgan odam sog'ayib ketgani qayd etilgan. Akulalar hamma narsani yutib yuboradi. Ularning oshqozonidan qayiqlar bo'laklari va hattoki risallar aslohlar ham topilgan.